Bizde nima qilib xatoni to'g'rilasak bo'ladi. Sabab bu uchun ball olib tashlanadi. 1 ballmi, 2 ballmi, necha ball bo'lsa ham ball olib tashlanadi. Sababi o'rganmaydi shu uchun qattan olishni bilmaydi. Mana shu narsani bilib olish juda ham muhim. Buni bilsangiz ham siz kamida 1-2 ball tejaysiz. Kamida sababi baribir 90% holatlarda odam xato qiladi. Do'stlar, biz darslarimiz davom etadi va bugun bize qana qilib xatolarimizni to'g'rilasak bo'ladi. Ya'ni elektorda sizga yozganimizda yoki 53da bo'ladigan bo'lsa, biz qanday qilib nazoratchini kelib o'chirib berishini kutmasdan turib xatoyimizni to'g'rilab ketsak bo'lishini ko'rib chiqamiz va bu uchun bizdan hech qanaqa ball olib tashlanmaydi. Chunki xatoyimizni o'zimiz to'g'riladik. Yoki de mana bu yerda olaylik. Biz sigi yozib turganimizda mana bu to'liq sigi bo'ladigan bo'lsa biz mana bu joyida mana shu narsa ortiqcha ekan. Shuni bilib qoldik. Endi qarang, bu ortiqcha bo'lsa, buni o'chirgandan keyin biz pastdagi mana bu narsani hammasini qaytib pastga yozib chiqishimiz kerak bo'ladi, to'g'rimi? Aynan o'shunaqa qilmaslik uchun nima qilish kerak? Yoki-da bildik, mana bu yerda biz abzats bosh bo'lgan uchun bitta katak tashlashimiz kerak, to'g'rimi? Katak tashlash bo'yicha darsimiz bundan 2 oldin darsda bo'ldi. O'tib eslab ko'rib olinglar, agar esingizdan chiqqan bo'lsa, aynan katak tashlamagan bo'lsak, demak, biz nima qilib xatoyimizni to'g'rilasak bo'ladi. Sabab bu uchun ball olib tashlanadi-da. 1 ballmi, 2 ballmi, necha ball bo'lsa ham ball olib tashlanadi. Tushunasizmi? Siz bilib turgan, bildingiz xatoyingizni, ya'ni o'zingiz sovg'a qilyapsiz degan. O'shunaqa holatlar bo'lmasligi uchun biz hozir sizlar bilan qanday qilib xatolarni to'g'rilash ko'rib chiqamiz. Demak, mana bu yerda jadval berilgan. Va birinchi holatga ko'radigan bo'lsak, bu bo'g'inni to'g'rilashda ishlatiladi. Mana bu yerda biz bo'g'inni xato yozgan bo'lsak, belgini belgilab, uchiga tepasiga yozib qo'yar ekamiz. Bu aslida nima bo'g'inligini? Ya'ni shtrixsiz zamaska deymiz, o'shasiz qanday qilib vaziyatdan chiqib ketish mumkin tez va oson. Shu narsa ko'rsatilgan. Yoki-da mana bu eng yaxshi, undan ham yaxshi holatlar, ya'ni qachonki biz ortiqcha bo'g'in yozib yuboramiz. Ortiqcha bo'g'inni olib tashlash uchun mana bu yerda bo'g'in bo'lmasligi kerak, bu hech narsa yo'q degan ma'noda. Biz mana bu belgini 2 marta aylantirib, shu belgi bilan ko'rsatar ekanmiz. Undan keyin agarda biz buni oldingi darsda aynan biz ajratib yozishni ko'rib chiqdik sizlar bilan. O'sha ajratib yozishini siz xato qilgan bo'lsangiz yoki de yaxshi o'qidingiz va esingizdan chiqib qopti putto 1ga yozilishi. Keyin esladingiz. Endi qanaqa qilsangiz bo'ladi? Zamaska qilib bu yoqqa yozib qo'ysangiz, o'rtada katak ochiq qoladi. O'shaning uchun nima qilmasdan turib, mana belgi bilan biz ikkalasini ulab qo'yar ekanmiz va bu aynan 1ga yoziladi degan ma'noni berar ekan. Undan keyin ajratib yozish kerak bo'lgan. Aksincha, ajratib yozilishi kerak bo'lgan paytda biz mana bu belgi bilan ajratib qo'yar ekanmiz. Yoki-da o'rtada butun boshli so'z qolib ketgan bo'lsa, xuddi mana buni kattarog'i, ya'ni mana bunday belgi bilan biz kerakli so'zni yozib qo'ysak bo'ladi. Endi bu holat 54-sigida doimam to'g'ri kelavermasligi mumkin, sababi tepada baribir yana kataklar bo'ladi, o'tda gaplar bo'ladi, sig'may qolishi mumkin bu narsa. Lekin agarda tepada abzats bo'lib, mana shuna holat duch kelib qolsangiz, yoki-da sizni yozuvingiz kichikroq bo'lsa, siz bemalol buni to'g'rilab keta olasiz. Va bu foydaga ishlaydi. Undan keyingi xato to'g'rilashdan ko'radigan bo'lsa, ya'ni sizda mana bu so'z, bitta so'z o'rniga boshqa so'z bo'lishini xohlaysiz. Ya'ni pap deb yozib qo'yibsiz, aslida chinji bo'lishi kerak edi, hurmat shaklida yozayotgan ekansiz. O'sha paytda mana shu belgi bilan, ya'ni yozgan so'zimizni ustidan chizib, tepasiga buni o'rnatamiz. Mana shu usulda qilinadi. Va keyingisiga ko'radigan bo'lsak, bu o'rnini almashtirganda. Ya'ni mana bu ibora bilan keyingi pastdagi butun boshli ibora o'rni almashishi kerak bo'lganda.
past emas, ya'ni mana bu joyi butun boshli chiziq bo'ylab yozilgan gap almashganda. Nugusayo bilan chol sugan munul yolmenso ikkalasi joyiga almashadi. Va mana bu ikkita belgimiz juda ham ko'p ishladi. Agar ushbu darsning davomini ko'rishni xohlasangiz, quyidagi ilova orqali saytimizga o'ting. U yerda siz to'liq dars va uyga vazifalarni ko'rishingiz